aytaman bitta gapni o'sha boy zo'rlarga. Savol javob bitta joyda sen va pulga zorlarga. Sevganni berishmadi do'stman qora tunlarga. Yor bilan ketdi qasri borlarga. O'ylab qolaman kechab men o dunyoga uchib yo'dan. Dilda yo'q zarra isyon, baxtga to'la har bir on. Aziz do'stu qadrdon, hayit muborak bo'lsin. Aytib shirin so'zlarni, kuldiring har yuzlarni, qutlab qo'yay sizlarni, hayit muborak bo'lsin. Bu umrning xushdami, ko'ngillarning malhami, musulmonlar bayrami, hayit muborak bo'lsin. Qarang. Bolam bu dunyoda faqat sen uchun yashayman. Iltimos, faqat yuzimni yerga qaratma. Birodar, ona orqangizdan ko'chaga tepib haydagan taqdirda ham, ona ko'chada orqangizdan ya'ni tepib haydagan taqdirda ham orqangizdan turib eshikdan 10 metr nariga ketganingizdan so'ng, ey Allohim, farzandim uyga eson-omon qaytsin. Farzandimni ishlariga rivoj bergin deb duo qiladigan faqat ona bo'ladi.